ajratdik va ular ikkisi ham jahliga mingan. Shu hayot mamot degan joylarini kutib turuvdim. Haqiqat haqiqatda yaxshi chiqdi, yoqdi. Rahmat kattakon. Tuzoq qo'ygandim. Unga tushdim o'zim makr bedodim uchun. Malikaga nima bo'ldi? For me that was a surprise, but I really enjoyed it. So thank you very much. O'zbekistonlik yosh ijodkorlar tomonidan ilk bor Angliya teatrida qo'yilgan Gamlet spektakli tomoshabinlar tomonidan ana shunday qarshi olindi. Ijrochilar esa O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti talabalari bo'lishadi. So the partnership between the British Council in Uzbekistan O'zbekistondagi Britaniya kengashi va Rose Bruford oliygohi o'rtasidagi hamkorlik 3 yil burun boshlangan. Biz orada ham o'qituvchi va ham talabalar bilan ko'plab mashg'ulotlar olib bordik. Ana shu mashqlar jarayonida Shakespear matni bilan ishlash, ovozni sozlash va sahna mahoratiga ega bir guruh paydo bo'ldi. Bu o'zaro hamkorligimizning kulminatsion nuqtasi edi. And this is the culmination of this first stage of our collaboration. Ah, ish gelganit. Sen otangni chindan sevar bo'lsang, mabod. Barbi, shum qotillikning qasosini ol. Qotillikning. Qotillik o'zi qabohat. Biz kelgandik otangizning janozasiga. Do'st ustidan bundoq turish yaxshi emas, do'stlar. Siz onangizning nikohini aytmoqchisiz? Ha, o'sha nikoh. Ajab, buncha tez. Hisob-kitob garantiya. To'y dasturxoniga tortildi darrov madal azarchampaga. Bu savdoni yana bir bor tatib ko'rgandan men jannatdaman. Bu rolga da'vogarlik qilganlar ham dunyoni manaman degan aktyorlar bo'lishgan. Qo'rqmadingizmi? Yo, boshida hayajon, qo'rqish bo'ldi, lekin o'zim xohlagan edim bu rolni o'ynashdi ancha vaqt oldin va mana shu Jon Taykerda casting uyushtirdilar, unda qatnashib va mana kastingda o'tdik. Bundan juda xursand bo'ldim. Mehnat qildik, repetitsiya jarayonlari, repetitsiya qilib har kuni mana kutilgan natijaga erishdik. Ya'ni Angliyada Shakespeare davrida, ya'ni 16-17 asrda Shakespeare davrida sahnalashtirilgan, qanday sahnalashtirilgan bo'lsa, bizning institutga kelib Jon Taker o'sha haqiqiy Shakespeare teatridagi sahnalashtirish jarayonlarini aktyorlarga o'rgatib, ya'ni Gamletni turish yurishi, uning harakatlari ha barcha shu Shakespeare maktabiga oid barcha narsalarni o'rgatishdi va biz buni o'rganishga harakat qildik. Ya'ni Gamletni o'zbek tilida ishlab, xudoga shukr, mana Londongacha kelib, o'zbek tomoshabinlarga namoyish etish ham baxtiga sazovor bo'ldik. Bundan biz juda xursandmiz. Hamkorlikdan asosiy maqsad bizni ikkita O'zbekiston va Angliya kollejlari o'rtasida, universitet oliy ta'lim muassasalari o'rtasida hamkorlikni yo'lga qo'yish, tajriba almashish va talabalarga yangi bilim ko'nikmalarini berish va bularni jahon miqyosida ishtirok etishini ta'minlash. Bundan keyin shunaqa hamkorliklar juda ko'p bo'lishini xohlardim va Angliyadagi yoshlarni O'zbekistonga kelib, bizdagi spektakllar namoyish etib, yangi tajribalar o'rganishni, ya'ni O'zbekistondagi yoshlarni, ya'ni Angliyaga kelib, o'z spektakllarini o'rgatib, bu yerdan katta maktablarni o'rganib, ya'ni tajribalarini orttirib kelishini juda ham tilab qolgan bo'lardim. Endi bu loyiha ustida bir necha yil ishladinglar, bir necha yillik mehnat mahsuli bo'ldi bu spektakl. Yoqdimi sizga? Albatta, menga bu spektakl yoqdi. Bolalarning ijrosi, ularning ovozi, ularning talaffuzi, ularning jestikul, ya'ni xatti-harakatlari barchasi o'ziga xos va haqiqiy Shakespeare maktabiga xos bo'lgan spektakl paydo bo'ldi va bu bizning katta yutug'imiz deb hisoblayman. It was very beautiful, very moving performance. Juda chiroyli. Juda ham his-hayajonli ijro bo'ldi. Menga juda yoqdi. O'zbek tilida gapirmasam ham, sahnada nimalar kechayotganini nihoyatda oson ilg'adim. To'g'risini aytsak, boshida kim kelyapti ekan deb qaraganimizda hech qaysini tanimas ekanmiz-ku degandik. Lekin kelib hammasini tomosha qilganimizdan keyin gap yo'q dedik. Juda hammasi yosh ijodkorlar bo'lsa ham chiqarib bera olgan. Butun nima deydi, qiyin joylarini ham yaraladim xolos, do'stlarim, yordam bering. Shunaqami iblis. Ol. Shu yoqtingni o'zing chaqon. Mazkur pyesa xuddi shu kunning o'zida boshqa bir katta tadbir doirasida O'zbekistonning Londondagi elchixonasida ham o'ynaldi. Bu yerda yig'ilganlarning ham olqishlariga sazovor bo'ldi. Tomonlarga ko'ra bundan keyin ham birgalikda yangi ijodiy loyihalar ustida ishlash, teatr va drama sohasida o'z hamkorliklarini davom ettirish istagidalar. O'z xuningdan sen ham kechgaysan.